Assalomu alaykum. Hurmatli talabalar. Siz bilan soha iqtisodiyoti va menejmenti fanini mazmun mohiyati bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Hammamizga ma'lumki, respublikamizda transport tizimining rivojlanishi va unda avtomobil transportini tutgan o'rni yuqori hisoblanadi. Ta'minotchi ishlab chiqaruvchi va iste'molchini barcha sohalarda bog'laydigan bu tizim yillar davomida takomillashib, yanada bog'liqligi kengayib bormoqda. Biror bir mahsulot, ish yoki xizmat yo'qki, hech bo'lmaganda birorta bir bosqichda transport tizimiga ehtiyoj sezmasa. Respublikamizda transport tizimini rivojlanib borishi va unda avtomobil transportini ham o'z o'rni bor. Bizga ma'lumki, Jahon mamlakatlari o'rtasida iqtisodiy munosabatlarning rivojlanishi, davlatlar o'rtasida o'zaro aloqalarning kengayib borishi, davlatlarning rivojlanishi, mahsulot ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish hamda iste'molni o'sishi yuqorida ta'kidlangandek, o'zaro munosabatlarda tashish masalalari vujudga keltirib, transport xizmatlarini ko'rsatish zaruriyatini keltirib chiqarmoqda. Respublikamizda xizmat turlari jamiyat respublikamizda xizmat turlari hammamizga ma'lumki, hamda jamiyatni talabidan kelib chiqqan holda xilma-xillashib, xizmatlar sohasini rivojlantirish dasturi asosida kengayib, o'z o'rnini topa boradi. Agarda biz ma'lumotlarga e'tiborimizni qaratadigan bo'lsak, bu yerda tashish xizmatlari jahon iqtisodiyotida vujudga kelayotgan tendensiyalardan. Shuningdek, dunyo mamlakatlari istiqboli iqtisodiy, ijtimoiy rivojlantirishda keyingi yillarda transport logistika sohasi muhim sohalardan biriga aylanib bordi. Yer yuzida aholi sonini o'sishi jahon transportini rivojlanishi zaruriyatini yuzaga keltirdi. Statistik ma'lumotlarga agar bir nazar soladigan bo'lsak, avtomobil transporti bo'yicha xizmatlar ko'rsatish, shu jumladan yuklarni tashish, mustaqillikni aytaylik, dastlabki yillarida, ya'ni yetakchilik qilib kelgan bo'lsa, avtomobil transporti bilan 2014-yilda 1327,4 million tonna hajmda yuk tashilgan bo'lsa, 2018-yilga kelib tashilgan yuk hajmi 1 milliard 68 million tonnadan ortiqlarni tashkil etmoqda. Yo'lovchi tashishda ham avtomobil transporti yetakchi o'rinni egallamoqda. Agarda biz qaraydigan bo'lsak, yo'lovchi tashishda, ya'ni asosiy o'sish temir yo'l transportida bo'lgan, ya'ni 10-15% ni tashkil etgan bo'lsa, tashilgan yo'lovchilar miqdori judayam past darajada. Xulosa qilishimiz mumkinki, respublikamizda yuk tashish hajmi bo'yicha asosiy o'rinni avtomobil transporti egallab kelmoqda. Yo'lovchi tashishda esa, mana ko'ryapsizki, asosiy tashish avtomobil transportiga to'g'ri kelmoqda. Biz agar e'tiborimizni qaratadigan bo'lsak, bugungi kunda transport korxonalar faoliyatini samarali boshqarish, mana shu sohada korxonalarni boshqaruv tizimini ishonchli va aniq axborotlar bilan ta'minlashga xizmat qiluvchi iqtisodiy tahlil, buxgalteriya hisobi auditini zamon talablari asosida yo'lga qo'yish dolzarb masaladir. Mamlakatimizda transport faoliyatini yaxshilashga asosan transport xizmatlari hisobi, transport soha iqtisodiyoti va menejmenti, ularni samaradorligi ko'rsatkichlari kabi fanlar asosiy o'rinni tutmoqda. Soha iqtisodiyoti va menejmenti xuddi boshqa fanlar kabi birinchi o'rinda o'rganish funksiyasini bajaradi. Uni mahsulot ishlab chiqarish, moddiy texnika resurslarini sarf qilishini talab qilishi bilan xodimlar mehnati, ularga haq to'lash va rag'batlantirishning boshqa shakllari bilan
daromad, hajmi va xarajatlar miqdori va bahoni shakllantirish bilan bog'liq bo'lgan korxonalarda sodir etiluvchi hodisa va jarayonlarni o'rganishni va uni izohlashga mo'ljallangan bo'lib hisoblanadi. Soha iqtisodiyoti va menejmenti fanini asosiy tadqiqotlar obyekti bo'lib, turli mulk shaklidagi avtotransport korxonalari hisoblanadi. Soha iqtisodiyoti va menejmenti fanini predmeti bozor munosabatlari sharoitida avtotransport korxonalari faoliyatini nazariy va amaliy asoslarini, ular faoliyatida iqtisodiy qonuniyatlarni namoyon bo'lishini, shuningdek, ularni ishlab chiqarish va xo'jalik faoliyati samaradorligini, resurslardan oqilona foydalanish, ratsional boshqaruv, investitsion va tadbirkorlik faolligi asosida amalga oshirish yo'llarini aniqlash bilan ifodalanadi. Soha iqtisodiyot va menejmenti fanining maqsadi asosan amaliy iqtisodiy bilimlarni, shuningdek, mustaqil fikrlash hamda olingan axborotlar va mustaqil o'rganish yordamida avtotransport korxonasi iqtisodiyoti muammolarini boshqarish bo'yicha va ularni boshqarish bo'yicha qarorlar qabul qilish ko'nikmalarini singdirish bo'lib hisoblanadi. Ushbu fan davlat ta'lim standartlari asosida tuzilgan namunaviy o'quv rejaga muvofiq mutaxassislar blokiga dagi barcha predmetlar bilan o'zaro bog'liq bo'lib hisoblanadi. Soha iqtisodiyoti va menejmenti fani bo'yicha asosan talabalarga qanaqa bilim va o'quv ko'nikmasiga talablar qo'yiladi? Avvalambor ushbu fanda ta'lim olish jarayonida har bir talaba avtotransport xizmati ko'rsatish sohasini asosiy ilmiy texnikaviy muammolari, uni rivojini istiqbolini hamda ularni turdosh sohalar bilan o'zaro aloqasini tushunishi, ya'ni ixtisoslikni muayyan sohasi bilan bog'liq bo'lgan asosiy obyektlarni, hodisa va jarayonlarni bilishi, ularni ilmiy tadqiqot qilish usullarini, avtomobil transport korxonalarining asosiy va aylanma fondlari tarkibi, tuzilishi, ulardan foydalanish samaradorlik ko'rsatkichlarini, avtomobil transport korxonalarining turlari, iqtisodiy ko'rsatkichlari, transport sanoati, transport korxonalarida mahsulot va xizmatlarni sertifikatlash masalalarini bilishi, bundan tashqari avtomobil transporti korxonalarining asosiy va yordamchi ishlab chiqarish bo'linmalarida boshqarish jarayonini tashkil etish ko'nikmalariga ega bo'lishi, o'rganilayotgan texnikaviy obyektlarga qo'yiladigan texnikaviy iqtisodiy talablarni ta'riflay berishi, uddalashi, ularni amalga oshirishini mavjud ilmiy texnikaviy vositalarni bilishi lozim. Bu fan, ya'ni soha iqtisodiyoti va menejmenti fani asosan ixtisoslik fani hisoblanadi. 7 semestrda o'qitiladi hamda bunda asosan bu fanni davlat ta'lim standartlari hamda davlat ta'lim standartlariga muvofiq, ya'ni tegishli bakalavratura ta'lim yo'nalishlarida rejalashtirilgan gumanitar, ijtimoiy iqtisodiy, nazariya, matematik, tabiiy ilmiy, iqtisodiy matematik usullar, modellar, iqtisodiy geografiya, ekologiya, ya'ni umumkasbiy fanlardan mikroiqtisodiyot, statistika, mikroiqtisodiyot, marketing, menejment, makroiqtisodiyot, xorijiy investitsiyalar va avtotransportda innovatsion strategik menejment, korxona iqtisodiyoti, moliyaviy menejment kabi ixtisoslik fanlardan yetarlicha bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishlik talab etiladi. Asosan bu fan ta'lim yo'nalishi avtomobil transporti, yo'l qurilishi, mashinalari, ya'ni avtomobil transporti yo'nalishi bo'yicha o'tiladi. Bu fanda asosan o'quv yuklamasi ma'ruzalar 36 soatni tashkil etadi, amaliy mashg'ulotlar 36 soatni tashkil etadi va mustaqil ishlar 49 soatni tashkil etib, asosan jadval asosida tashkil etiladi. Bu fanda asosan quyidagi
ma'ruzalar, ya'ni mashg'ulotlar tashkil etiladi. Ya'ni soha iqtisodiyoti va menejment fanini mazmuni va predmeti va vazifalari, avtomobil transport korxonalarining asosiy fondlari, transport korxonalarining aylanma mablag'lari, avtomobil transport korxonalari faoliyatini rejalashtirish asoslari, avtomobil transporti korxonalari xodimlari va mehnat unumdorligi, avtomobil transporti korxonalarining mehnatga haq to'lash kabi bundan tashqari mana shu jadvalda keltirilgan ma'ruzalar bilan tanishamiz va bu sohadagi bilimlarimizni ya'ni boyitib boramiz. Fanni o'rganish davomida albatta har bir fan bo'yicha bilimlarni baholash va nazorat qilish mezonlari belgilangan. Siz buni ham bemalol ko'rib tanishib olishingiz mumkin bo'ladi. Albatta fanni o'rganish jarayonida adabiyotlar va manbalarni ro'yxati mana bu slaydda keltirilgan. To'liq mana aytaylik asosiy adabiyotlarimizdan ro'yxati keltirilgan. Bemalol ko'rib tanishib fanni o'qish davomida biz shu adabiyotlardan foydalangan holda va bu havolalardan foydalangan holda fanni o'rganamiz birgalikda. E'tiborlaringiz uchun rahmat.